Assalomu alaykum, aziz va jamoat kuzatuvchilar. Yana bir mijozimizga shardiy xizmatlarimizni qilib berdim shu ayiqchalar bilan birga. Qo'yish jarayonlari hali ba'zi prezidentskiy стойка lar, дорожка larni to'shab, chiroylikkina qilamiz, to'liq обзор ini ham qo'yib boramiz. Mana yumshoq ayiqchalar bilan birga kelganmiz. Chiroylikkina yangi-yangi mahsulotlar keladi har doimgidek uylaringizga. Xizmatimizga chiroyli, eng zo'r sifatlisini olib boramiz. Hamyonbop narxlarda. Sharlarni o'zi chiroylikkina qilib qo'yib bezab bo'ldik. Стойка larni mana шарик lar qo'yapmiz. Buni bittasini bunday osish kerak. Buyuk professional dizaynerimiz. Hindistonga o'qib kelganman aka. Hindistonga faqat qaramagan. Hindistonga o'xshab qolgan. Ya, u gapsiz gapirmang, братан. YouTube O'shandanman. Man Panjobda. Hammasidan. Hazil bilan eng zo'r kollektivimiz boshlovchisi bu, brend boshlovchi. Hali boshlayman. Shunaqa qilib kelganmiz xizmatga. Xohlasanglar mana vazalar ustiga chiroylikina atirgulchalarni ham qilib beramiz. Xohlaganlaringizday bo'ladi. Variantli tayyorlab beramiz har doimgidek. To'liq обзор ni video davomida kuzatishingiz mumkin. Qo'yib boramiz. Sizlar kuzatishda davom etinglar. Ko'ngillaringizga yoqadigan, hamyonbop narxlarda qilib beramiz. Ichkarida ham kuzatish jarayoni. Shukrona, jonim. Shukrona. Bay. Hozir bu yoqqa to'liq mana bu yoqqa pardachalar bo'ladi atrofiga, kapalakchalar qo'yamiz, kichikma joychalar olinadi, chiroylikkina bo'ladi. Шарик lanadi. Yoshligingizda.